Da, çok özür. Bu sanayi konuktu eliginden taşkara. Yok yok yok. Bu fakat geologi işleri. Uzbek nefti gazı geologi. $125 million. Yıl yakını geçe şuna cevap verirse. Cevap verem aşağı. Hiç kandaya kanivert açsa soramayız. Yok çok özür ama. Yaşı. Milyon dolarını. Yıl yakını boyunca neçi payız var? Şunca ötken yılları mali 20 milyar da olsa yapırmalık. Ötken yılga bugün infinsitse boyunca bana skvajınlarda kança pul beri yaptız. Kança gaz ve neft kopayad? 657 milyon kubometre gaz kopayad. Kança? 657 milyon kubometre. Ne demek mi çekeyim? Kelas yılga sohbet buramaz, bu 5 milyar kopaydıramız. Bu 657 milyonunuz hiç yapmaz bu. Bu şarmandalı bu. Şunca pul veririm. Znaç, siz umuman tergerli kımagansız neft boyunca. Bu bir. Bu gapınız menge umuman namakul. Siz yaxşı içeye kirmagansız. İkinci menge bir de savalga cevap verin. Bana Ustrans gazlı pulunu Canap Sultanov şimdi hamma yerini tozala verdik. Kaysı davlette Ustrans gaz bunda avukalda. Hiç kaysı davlette çöpürtüm. Ahoş siz şu davlette vakilik siz başvazır orun basarı. Siz şu neçe yıldan beri şu sahanı egas kısız. Nima gel şu pulunu joyga koymayızlar. Nima uçun şu Mahmud'u siz özünüz tavsiye kıldınız. Biz koyduk bana o uğurluk kıldı. Bittiyse türmada yattı. Vaga yaptı genlerse. Bundan ki Mahmud'u geldi hiç bala kımadı. Kanı nima? Kanca siz bana şu tayı getişip debitordu. Kaçan joyga koyas? Kanca bana hamma başvazır onun basarak şu saval. Kanca Nida yumkanı koyasılar, kanca debitor joyga koyup, manga investitsiya kirgizasılar. Bu masa manga sizga o'xshagan bosh vazir umuman kerak emas. Смотрели. Сколько денег до конца года у Странсгаза, вот ты как руководитель, только подумай, скажи, поставишь на казну государства. Сколько денег возвратишь? Шакат Иванович, при той системе, которую мы сейчас наладим и отрабатываем в Ташкенте, в Ташкенте... Слушай, я тебе вопрос задаю, ты можешь отвечать? Нет, профессионально. Я понял, Шакат Иванович. Говори, не надо мне твои эти все. Тот мне говорит всякие небылицы, ты мне говоришь, вы вообще способны работать или нет? Вот это на вопрос. Скажи, сколько денег поставишь, вот так. Чего ты сюда пришел? Я тебе это государственные деньги спрашиваю, не твои и не мои. До конца года, Шакат Иванович, 90% собираемости мы обеспечим. Алишер Саид Аббасович, я тебя очень уважаю. Вот я милиции, почему вот это мы поменяли, министр тоже. Вот когда мне говорят проценты, знаешь, это хуянат был. От какого процента 90% ты обеспечишь? От 3 рубля или 100 миллиардов долларов? Ты мне говори, зачем ты мне такие вещи говоришь? Что, я с учителя пришел в школу, что ли, сюда? Mana G'ulomjon Inomovich, savolga javob berish. Mana eng maqtagan rahbaringiz. Тебе не стыдно? Тебе же сказали подготовиться. Вы все привыкли, на ура-ура пройдет совещание. Не пройдет на ура-ура. Если не можешь управлять, скажи, что я не смогу. Такой балласт попал. Мы же тебе джилияшни отлярнок елдыку. Что ты технар, понимающий человек. Постагиш ты бляды, что там нефтегазы, джой-джой, хуйган, адам дубав келдык. А? Я думал, что ты подготовишься. Нефтегаз умман не готов. Ты совершенно не готов. Вот я тебе объявляю выговор и даю 6 месяцев. Чтоб ты с Устрангазом, со всем на сегодняшний поставили, всех своих собери, вот этот выговор донеси до всех. Алишер Саид Аббасович. Ты понял, да? Есть. Ибрагимов, Нормат Садулаевич, Иштан Алыш Таклив Хуламан, Уртак Ибрагимов, Гулам Джан, деген, Гулам Инамыч, 15 күн дейчиле рахбар болып, адам топас. Шындыңыз ми ом? Иштан Алыш. Bartur Cengi.
Uznefti mahsulotlarida rahbari ham Sultanov Baxtiyor Sabirjonov ham ishdan olish. Va buni nega 15 kun ichida bu odam hamma narsani hisob-kitob qilsa, keyin men o'zim aytaman nima qilish kerak. Hozir buni nega odam topish kerak? Chin bir tushunakkon, hisob-kitobni bilakkon odam. Magatsangiz, bu odam mana hozir ham hali tushunmayaptiki, davlatga qancha zarar yetkazyapti bu odam. Zarar. Sultanım, şunun masalını hiç mat etkemmen. Sen sıllık bulup kaçan geçe yürüşün mümkün. Kaçan geçe yürüşün mümkün sıllık bulup. Hemen gözünde arabayı tartın dedim. O için ben üst saat deklat kıldım. Ne tergeli kime geldi? Ne insan? Kulasak olamaz. Değil mi? Kulasak olamaz. Değil mi kulasak? Kulasa başka yerde kulasak. Biz özümüz kılasa kılamız, dur cengi. Niçin matası getirgen? Canan rozu kolup, standart içe kırın kırın. Bir ahmağda apkep otuz koydunuz. Kızıl oğru adamda apkep otuz koydunuz. Hakikaten sana kaç avukatım var şimdi bana yedim. Yürüp de alır, pasportu sizde ya. Ben bilemem bunu, makanda yakılıp cocaya koyuştu gün onu. Şunun için imin ıptı işten alış. Taklif ve bana şu taklifti. Bura 15 gün içinde yangı şu hozirgi zamonni tushungan va savodligisi bor. I Ulug'bek Ubaydullayevichga men mana sizga ogohlantirib xayfsan bermoqchiman nima uchun. Mana o'zingiz tasavvur qiling. Oldingi kompleks bilan sizni kompleksingizni hajmi qanday kichkina, to'g'rimi? Lekin siz ham bosh vazir o'rinbosarisiz. Siz ham kabinetda o'tiribsiz, majlisda o'tirasiz chiroyli bo'lib hammalaring. Aravan tortish bo'yicha hech kim avtoprom dabdala bo'lgan Buranda sahada özgürlük yok. Şunun için Ulug'bek Ubaydullayevich, siz yaş rahbar bo'lib qolib, bu lavazımda bunu kadriga yetmeyapsizsek doğru bo'ladi. Kadri degani odamlarda bu juda katta ihtiyacı. Siz bu katta katta sahalaringizda agar avtomobillarda Rossiyaga bo'lmasa, Ukrainaga sotish kerak, Ukrainaga bo'lmasa, kechirasiz, men sizni nima uchun Pokistonga yuboryapman ertaga ham. Borib shu yerni otang yaxshi, onang yaxshi deb mashinani olib borish kerak yerga. To'ldirish kerak. Har bir mashina u ishchi joy, har bir mashina sotilgan valyuta u. Nimaga o'zingizni qiynamaysiz? Sizda hamma vakolat bor. Biron odamni men ko'rmayman, o'zlaringni yondirganlaringni. A u o'sha bizni transformator butun O'rta Osiyoga sotilardi bir paytlarda. A uni hozir mavqeyini shunday qilsa bo'ladi. O'rtoqlaringiz bor Koreyada, Xitoyda likkillab davlat chirklariga borib kelasizlar hammasaring. Bizga o'xshab arnasaga bormagan kishilar, faqat davlatma davlat yurgansizlar. Bitta narsa olib kelmaganlar kishilar. Shuning uchun o'sha transformatorni ham tezroq hidoyat degan vallomat faqat byurokratiyani biladi, boshqa hech bo'lmasa bilmaydi. Ты получил моё поручение? А я 3 oy qilib chasasam. 3 oy chasasam yana. Твоё счастье, что я ты сюда сегодня не пришёл. Tushunarli. Вообще, seni, ben baş vazir o'rinbosariga aytaman, s tobой надо уже прощаться, потому что ты oyog'ing yerdan uzilgan noinsofsan. Ko'rdingizmi, mana men sizga hamma gapni, qaysi gapda noto'g'ri gap gapirdim? Hamma sohani. Hammasi. Siz kompleks rahbari qaysi sohani uddaburon qildingiz? Qaysi yuribsiz-ku, doy, men bosh vazir o'rinbosari. Bironta sohani pichoqlayotgan sohani bir namuna qilib ko'rsata olmayman. Men qiynagan odamni juda yaxshi bilaman, o'zini qiynab, qiynab bo'lmasa, men u odamni qo'lda ko'tarib yurishga roziman. Ana tomoshabin bo'lib o'tirgan odam bilan men hech qachon ishlamayman. Ana shuni biling. Hammamiz vaziyatni yomon yomon deymiz. Faqat yomon deyishga bilasiz. A yomon bo'yicha kim qilib yaxshi qilish kerak? Kim yaxshi qila? Sizlar yaxshi qilishlaringiz kerak, men yaxshi qilishim kerak. Shuning uchun men bugun yiqqanim mana sizlarga salgina mana shu nima deydi, dunyo qarashlaringizni o'zgartirish emas, umuman nima uchun shunda 32 millionda shunda 3 ta 4 ta bosh vazir o'rinbosarlari bor? Nima uchun? Aravani tortish uchun, kabinetda o'tirish uchun emas. Balon parvoz rapor berish uchun emas. Men birontalaringiz profilaringizni o'qisam yiroqdaman. Kerak bo'lsa o'zim o'rganib olaman joyiga borib. Menga natija kerak. Proward maqsad kerak, odamlar rozi bo'lish kerak. Shuning uchun hamma narsani bugun o'z nomi bilan, nomi bilan salgina ochdik. Agar o'zlaringizga hurmat qilsalaring, mana shu bosh vazir o'rinbosari, mana bosh vazirimiz, yangi birinchi o'rinbosarimiz mana Ochilboy Jumaniyaz. Men o'ylaymanki, biz mana shu bundan keyin
Etibarınız.